Ассаламу алейкум. Тошкент телеканалы «Вахт информацион дастуры». Дастлаб хабарлар хақыда қысқача. Оз Экспо маркезда Оз Строй Экспо ва Оз Энерджи Экспо халқаро көргезмалары давам етмоқда. Ангрен шахрыда цемент ишлеп чыгаруучи корхонага тамал тош қойылды. Шуниңдек дастурымызда хорич хабарлары ва спорт оламдаги яңгиликлар билан танышасыз. Узбекистон Милли университеты маданият сароида. Тошкент шахар хотын-кызлар комитасының 6-й хисобот сайлов конференциясы болып отты. Хозыр шу хақта. Бүгін 1 ноябрь күні Тошкент шахар хотын-кызлар комитасының 6-й хисобот сайлов конференциясы өткізілді. Унда Узбекистон Республикасы бош вазирінің орынбасары, хотын-кызлар комитасы рейсі Танзила Норбоева, Тошкент шахар хокими вазифасын бажаручи сенатор Джахонгир Ортихожаев, хамда Тошкент шахрының туманларда өткізілген хотын-кызлар комитасы хисобот сайлов конференцияларда шахар конференциясыга сайланган 150 нафар туман делегатлары, шахар бош башқарма ва башқармалар, кәсіби ұйымасы Тошкент шахар кеңеші, жамғармалар, махалла кеңеші мутахассислары ishtirok etdi. Хотын-кызлар комитетлар билан ҳамкорликда ўтказилаётган бу тадбирда албатта оила марказларини ҳам ўрни жуда ҳам катта. Чунки оила маркази барча мана шу хотын-кызлар комитетлари, бандлигга кўмаклашув маркази, туман тибет бирлашмаси, ички ишлар бошқармаси билан ҳамкорликда, бевосита ҳамкорликда иш олиб боради. Ҳукуматимиз томонидан хотин-қизларни ва оилани мустаҳкамлашга, уларни ijtimoiy, iqtisodiy ҳар томонлама қўллаб-квотлашга қаратилган бир қатор қонунлар, фармонлар, қарорлар чиқарилмоқда. Мана шулар юзасидан Олмазор туман оила маркази бу борада бир қатор ишларни амалга оширди. 90дан ортиқ энг оғир, ночор, ноқобил оилаларни ўйғатлари шакллантирилди. Ishchi guruh tomonidan ular o'rganib chiqildi, yo'l xaritalari tuzildi va mana shu yo'l xaritalari asosida ularni muammolariga qarab kerakli tashkilotlarga chiqarildi. Bugungi kunda respublikamizda oila institutlari va xotin-qizlar faoliyatiga alohida e'tibor qaratilib kelmoqda. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Toshkent shahar kengashi hamda respublikamizdagi xotin-qizlar qo'mitalari birgalikda hamkorlikda faoliyat yuritamiz. Oilalarga kirib borishimiz qanchalik yaxshi bo'lgan bo'lsa va oilani o'rganishimizda bizga, demak, oila institutlari yaqindan yordam bermoqda. Oila ilmiy amaliy, demak, markazlari va xotin-qizlar qo'mitalari yaqindan yordam bermoqda va bu ishlarning samaradorligi yanada kuchayishiga sabab bo'lmoqda. Konferensiya O'zbekiston xotin-qizlar qo'mitasining ustaviga binoan har 5 yilda bir marotaba o'tkazilishi belgilangan bo'lib, Toshkent shahar xotin-qizlar qo'mitasining 2013, 2017 hamda 2018 yilning 9 oy davomidagi faoliyati tahlil etildi. Shuningdek, O'zbekiston xotin-qizlar qo'mitasining yangi tahrirdagi ustav loyihasi ham delegatlar tomonidan tasdiqlandi. Toshkent viloyati Angren shahrida sement ishlab chiqaruvchi yangi korxonaga tamal tosh qo'yildi. Muxbirimiz xabar beradi. Tadbirda chet ellik investorlar, Angren shahar hokimligi, tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston liberal demokratik partiyasi shahar kengashi mas'ullari, quruvchilar va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, mazkur korxona shvetsiyalik ishbilarmonlar bilan hamkorlikda tashkil etilmoqda. Marosimda mamlakatimizda uy-joy, ijtimoiy soha obyektlari qurish, yo'lsozlik kabi aholining birlamchi ehtiyojini qanoatlantirish yo'lida olib borilayotgan ishlar ko'lami tobora kengayib borayotgani ta'kidlandi. Bu esa o'z navbatida qurilish materiallari, xususan sementga bo'lgan talabni oshiradi. Yangi korxona mahsulotlari esa ichki bozordagi ushbu talabni qondirishga xizmat qiladi. Bu korxona yangi innovatsion texnologiyalar qo'llangan holatda chet el hamkorlarimiz Xitoy va Germaniyadan mutaxassislarda birgalikda qurilgan proyekt bo'lib, bu korxonani investorlari Shotlandiya va Shvetsiyadan tashrif buyurishdi. Bu korxonamizda turist yangi ishchi o'rin yaratilgan bo'lib, korxonaga hozirgi kunda 8,5 million dollar chet el investitsiyasi jalb qilingan. Qo'shimcha banklarimizdan 5 million dollar atrofida bank kreditlari ajratilgan. Bu korxonamiz 30-35% mahsulot eksportga chiqariladi. Ta'kidlash joiz, ABGTS Group mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklida tashkil etilayotgan mazkur korxonaning ishga tushirilishi bilan kuniga 1200 tonna mahsulot ishlab chiqarish imkoniyati yuzaga keladi. Bundan tashqari 400 kishining doimiy bandligi ta'minlanadi. Majmua qurilishini kelgusi yil noyabrga qadar yakunlash rejalashtirilgan. Marosimda ishga tushiriladigan mazkur yangi korxona Toshkent viloyati salohiyatini yuksaltirishga xizmat qilishi e'tirof etilib, unga ramziy tamal toshi qo'yildi. Оз Экспо маркезда Оз Строй Экспо, Оз Энерджи Экспо халқаро көргазмалары давом етмоқда. Унинг 2-иш кунидан мухбирмиз хабар беради.
Хабарингиз бор пойтахтымыздаги Озэкспо Маркез Мажмасыда энергетика, кайта тиклянуучи энергия манбалары, энергия самарадорлик ва энергиян тежеш, электротехника, йортыш, 13-чи хамда курулыш ва пардозлаш материаллары, истиш ва вентиляция тизимлары, суу таминоты, сууну тазалаш, сантехника 8-чи халкаро коргезмалары болуп отмокта. Мазкур коргезмаларда 14 мамлекетнинг 170-дан ортык компаниялар иштирок этмокта. Уз Энерджи Экспо коргезмасыда трансформаторлар ва тақсимлаш ускуналары, назорат ўлчоу жиҳозлари, релели ҳимоя ва автоматика ускуналары, электротехника ва электрик жиҳозлар, кабель ўтказгич маҳсулотлари намоишга кенг ўрин берилган. Мамлакатимизда қурилиш саноатини ривожлантириш бу борада хориҷий тажрибаларни ўрганиш, қурилиш материалларини ишлаб чиқаришда маҳаллий хом ашёлардан кенг кўламда фойдаланиш ҳам айни кун учун муҳим масаладир. Шу маънода ташкил этилган Устрой Экспо халқаро коргазмаси соҳа равнақида алоҳида ҳамият касб этади. Унда тиҷорат ва турар жой кўчмас мулк объектларини лойиҳалаш, қуриш, таъмирлаш ва жиҳоз, қурилиш, пардозлаш, фасад материаллари ва жиҳозларга ихтисослашган компаниялар фаол иштирок этмоқда. Коргазма жори йилнинг 2-ноябригача давом этади. Милий матбуот марказида Оздав энергоназорат инспекциясы томонидан матбуот анжумани ташкил этилди. Мухбирмиз хабар беради. Ўзбекистон Милий матбуот марказида Ўзбекистон Республикаси электр энергетикасида назорат бўйича давлат инспекциясининг электр энергияда тежамкорлик ва самарадорлик имкониятлари мавзусидаги матбуот анжумани бўлиб ўтди. Анжуманда Оздав энергоназорат инспекциясы ва унинг Қорақалпоғистон Республикаси вилоятлар, Тошкент шаҳар бўлимлари иштирок этди. Анжуманда 2018-yilning 9 oy davomida nazorat tadbirlari o'tkazilgani, mavjud qoidabuzarlik holatlari aniqlanib, bartaraf etish bo'yicha ko'rsatmalar berilgani, baxtsiz hodisalar sodir bo'lishining oldini olish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar. Shuningdek, barcha hududlarda aholi xonadonlari, davlat organlari, maishiy sektor, ijtimoiy soha obyektlari va tadbirkorlik subyektlarida energiya sarfi holatlari bo'yicha so'z yuritildi. Уздав энергонадзорат инспекциясының асосий вазифаларына келіп чыға қалатты. Электр энергиядан фойдаланыш қойдалығы кіртілген өзгертілішлерін ұйғарды бөттін. Масалан, марказлаштырылген қалатты, оқат тәрләш үшін электр плиталары білен жақаласыланген xonadonlarda elektr energiyani narxini 50% miqdorda chegirma joriy qilinganligini yoritib o'tdik. Avvallari bunday imtiyoz faqat 10 qavatdan yuqori bo'lgan maishiy iste'molchilar tomonidan foydalangan elektr energiya uchun amal qiladi. Bugungi kunda esa barcha markazlashgan holatda elektr plitalar bilan ta'minlangan xonadonlar uchun 50% chegirma joriy qilingan. Undan tashqari maishiy iste'molchilar uchun elektr hisoblagichlarni o'rnatish, uni davriy qiyoslovdan o'tkazish, almashtirish barcha xarajatlari hududiy elektr ta'minot korxonalari tomonidan amalga oshirilishi belgilangan. Ushbu holatni ham bir tanishtirib o'tdik. Bundan tashqari tadbirkorlar uchun yengillik yaratilgan. Demakki, bu keyingi yil uchun buyurtma berish tartibi bekor qilindi. Demak, oldingi tartibda 1-sentyabrgacha bo'lgan muddatda barcha iste'molchilar keyingi yil uchun foydalangan elektr energiya miqdori haqida hududiy elektr tarmoqlariga ariza bilan murojaat qilishi belgilangan. Hozirgida bu tartib bekor qilindi. Bundan tashqari inspeksiya tomonidan demak texnologik sarflarni kamaytirish va ularni tartibga solish borasida amalga oshirilgan ishlar haqida ham ma'lumot berib o'tildi. Ya'ni bugungi kungacha ham ikkita shu bo'yicha normativ huquq hujjati ishlab chiqarildi. Ushbu normativ huquq hujjatlarini amalga oshirish, ya'ni amalda qo'llash orqali tarmoqlardagi texnologik sarf o'rtacha 2-3% ga kamaytirilishi mumkin. Tadbirda ta'kidlanganidek, bugungi kunda dunyoda 1.3 milliardga yaqin kishi elektr energiyasi bilan ta'minlanmagan. 2.6 milliardga yaqini ovqat tayyorlashda an'anaviy yoqilg'ilardan foydalanadi. 2035-yilga borib esa energiyaga bo'lgan talab 34% ga ortadi. Yuqoridagi raqamlarning o'zi ham energiya samaradorligi va tejamkorligi eng dolzarb masalalardan biri ekanligini belgilab bermoqda. Tashkil etilgan anjuman ham bu boradagi sa'y-harakatlarning jadallashishiga xizmat qiladi. Hindiston milliy ozodlik harakati namoyondasi Vallabhbhai Patelning haykali ochildi. Haykalning umumiy uzunligi 243 metrni tashkil etadi. Qayd etilishicha, birlik yodgorligi nomini olgan monument Nyu-Yorkdagi ozodlik haykalidan 4 marta baland. Haykal ichida 2 ta lift harakatlanadi. Monumentning 150 metr balandligida kuzatish galereyasi o'rnatilgan. U bir vaqtning o'zida 200 nafar sayyohni o'ziga sig'dira oladi. Poydevorda Vallabhbhai Patel hayotiga bag'ishlangan muzey joylashgan. Indoneziyalik qutqaruvchilar yaqin orada Yavan dengizida Boeing 737 samolyotining halokat sababini e'lon qilishadi. Ma'lumotlarga ko'ra, samolyot bortidagi o'ziyozar qurilma topilgan. Qidiruv ishlari 40 metr chuqurlikda olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, 29 oktyabr Boeing 737 yo'lovchi samolyoti Jakarta aeroportidan parvoz qilgach halokatga uchradi. Samolyot parvozga chiqqanidan keyin taxminan 10 daqiqa o'tib radardan yo'qolib qolgan. Uning bortida 189 kishi bo'lgan.
Россия президенті Владимир Путин Якутстан республикасыда ерік инвестицион лайықалардан бірі болген алтын кон санатыге телеконференция тізімді старт берді. Геологлар бұ конны өткен асыр орталарда топшкен, енді бұ хазинаны очиш вақты келді. Мутахасистар фікірече, оның захирасы 60 миллион тонны руданы тәшкел айтады. Агар соф бриллиантта қысопланса, дейерлі 40 миллион карат, яки метрик тізімді 8 тонны қымат баха тошны тәшкел айтады. Узбекистон Республикасы Вазирлар Махкемасы хузурдаги Катагон Курбонлары Хотирасы Давлат Музеи томонидан халқаро конференция ташкил этилди. Унда миллий тарихни ўрганишдаги замонавий методлар хусусида сўз юртилди. Ташкил этилган халқаро анжуманда дастлаб Узбекистон Республикасы Вазирлар Махкемасы хузуридаги Катагон Курбонлары Хотирасы Давлат Музеи ва Германиянинг Конрад Аденауэр номидаги фонди ўртасида ўзаро ҳамкорлик меморандуми имзоланди. Эндиликда бу икки ташкилот тарихни ўрганишда ёш авлодга тарихий ma'lumotlarga asoslangan ta'sirchan ma'lumotlarni yetkazishda o'zaro hamkorlik qiladi. Shuningdek, tadbirda O'zbekiston tarixini o'qitishda og'zaki tarixning o'rni va ahamiyati xususida ma'ruzalar tinglandi. Tarix bu bazbirli o'ylaganda cho'pchak yoki erta emas, yoki o'tmishdan qolgan hikoya emas. Tarix bu haqiqiy fan. Tarix bu o'sha o'tmishda yuz bergan holatlarni sabablarini o'rganadi. Qaysi jihatlarga e'tibor berilsa rivojlanish taraqqiyot bo'ladi. Qaysi jihatlarga e'tibor berilmasa mamlakat parokandalikka va inqirozga yuz tutadi deydi. Shuning uchun ham biz hozirgi kunda hali hayot o'sha suronli davrlarni ko'rgan odamlarni hali ma'lum birlari tirik, hattoki farzandlari ham tirik. Mana bugun biz ushbu konferensiyada bu narsalarni biz haqiqatda ham xotira qilib yozib olganligimizni misollar tariqasida ko'rsatdik. Shuning uchun ham bularni hozirgi borligidan foydalanib, o'zini ko'zi bilan ko'rgan insonlarni biz albatta shu xotiralarini og'zaki tarix orqali ularni olib olsak, albatta bu kelajak tariximizni yoritishda biz uchun juda ham bir zarur muhim shart bo'ladi. Xalqaro anjuman ishtirokchilari tomonidan ham og'zaki tarix vatanimiz tarixini o'qitishning samaradorligini oshirishda muhim o'rinda turishi va yoshlarga tarixiy shaxslar, voqea hodisalarini oson o'zlashtirishlariga imkoniyat yaratishini misollar bilan ta'kidlab o'tishdi. Hattoki o'zbek romanchiligiga asos solgan Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romani ham ana shu og'zaki tarix mahsuli hisoblanadi. Qizg'in bahs va munozaralarga boy bo'lgan tadbirda nafaqat O'zbekiston va Germaniya, balki Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston kabi qo'shni davlatlardan ham soha mutaxassislari o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etdi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida atoqli adib Pirimqul Qodirov tavalludining 90 yilligiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Yulduzli turlar, avlodlar davoni, meros, olmos kamar, uch yildiz kabi asarlari bilan hali hamon qalblarimizda mangu yashayotgan adib Pirimqul Qodirov ijodi barchamiz uchun qadrli. Adib tavalludining 90 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda uning boy adabiy merosi, salmoqli romanlari, bir-biridan go'zal qissa va hikoyalari hamda chin inson sifatidagi hayot yo'li yodga olindi. Nihoyatda kamtar inson edilar u kishi. Har qanday holatda ham ishini bir sabr degan bir fazilatlari bordi, sabr bilan diqqat bilan tinglardilar. Biz gapirib bo'lganimizdan keyin bizni nima demoqchi bo'lganimiz, qanday fikrlarimiz borligi hammasini aniq aytib keyin o'zlarining biz uchun aziz bo'lgan maslahatlarni beradilar. Adib ijodi xalqimiz orasida e'zozlanishining siri shundaki, u asarlarda xalq dilidagi gaplarni yozadi. Qalbiga yaqin insonlarni mehr-muhabbat bilan tasvirlaydi. Tadbirda so'z olganlar adib o'z asarlarida halollik, vijdoniylik, vafo va sadoqat, fidokorlikni ulug'lash, insofsizlik va diyonatsizlikni qoralash yo'lidan borganligini alohida ta'kidladilar. Pirimqul akaning asarlarini o'qisangiz, o'zbek millatining tarixini o'qisiz. İlmi asarlarda agar Amir Temur davridagi tilimizni, o'zbek milliy tilini tahlil qilgan bo'lsalar, avlodlar davomida Ulug'bek kabi romanlarida o'zbek millatining tarixini ifodaladilar. Endi buni qarangki, zamonning eng katta og'ir qiyinchiliklaridan Pirimqul aka ham benasib qolmadilar. Erk qissasi chiqqandan keyin biz studentlar bilan muhokama qilib o'tirganimizda Ozod aka, Ozod Sharofiddinov qatnashganlarda oxirida Ozod Sharofiddinovga so'z berishgan. Shunda Ozod aka turib, "Men o'zbekni o'zbekligidan faxrlanaman" deganlar. Chunki deganlar, "Hozir biz siz bilan Yevropada mutlaqo muhokama qilinmaydigan masalani
کتاب بگنلیگی چون همه بالر بطور مین مین کتاب خانلر اوکده و حاضر ستودنتلان همه از محاکمه قلی یپده پرمکر قادر ابنه بیت گفنه هیچ اسمه چکرمیم خدا الله اوزبیک ملتنه دنیا تمدنیه خصه قشکن باشقه ملتلردن کمسمسلیگ چون امیر علی شیربیک نواینه فرزند قلی یبارده دیگه Shuningdek, tadbir doirasida yulduzli tunlar deb nomlangan fotoko'rgazma ham tashkil etildi. Ko'rgazmadan o'rin olgan suratlarda adib hayoti va ijodiga oid unutilmas lahzalar o'rin olganligini ko'rishimiz mumkin. Turimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. Shuningdek, bizni Facebook'dagi sahifamiz orqali ham kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Birozdan so'ng Castle teleserialining navbatdagi sonini tomosha qilishingiz mumkin. Yana qo'shguncha, salomat.